homiladorlik davri psixologiyasi. Bola ruhiyati homiladorlik paytida ona ruhiyati bilan chambarchas bir-biriga uzviy bog'liq hisoblanadi. Ona xursand bo'lsa, bola ham onaning qornida xursand bo'ladi. Ona hayotdan mamnun bo'lsa, bola ham homila davrida mazza qilib o'tkazadi va bu uni butun bir hayotiga ijobiy ta'sir qiladi. Lekin homiladorlikda paydo bo'lishidan ona stres, asabiy holatlarda bo'lsa, bolani kelgusi hayotida ham kasalliklar, har xil xulqiy, axloqiy buzilishlar tarzida bu salbiy bolani taqdiriga juda ham katta ta'sir o'tkazadi. Homiladorlik davri ham 4 ta matritsani o'z ichiga oladi. Birinchi matritsa bu paydo bo'lish, yaralish davri hisoblanadi va bu yaralishda poklik, tozalik juda ham katta muhim o'ringa ega. Diniy kitoblarda ham, psixologik kitoblarda ham yaralish pok va halol tarzda bo'lib katta o'ringa ega. Ikkinchisi bu paydo bo'lishdan keyingi davr uyg'onish, ya'ni yetilish 9 oygacha bo'lgan davr hisoblanadi va bunda ham bu onaning stresslari yoki onaning holati bola bilan birgalikda 9 oy davomida onaning har qanaqa o'qiyotgan kitobi, eshitayotgan musiqasi, kimlar bilan munosabatda bo'lyapti, hammasi bolani xuddi miyasiga yozuv tarzida yozilib boriladi. 3-chi davr bu kurash davri hisoblanadi. Bu o'sha to'lg'oq paytdagi holat hisoblanadi va bola to'lg'oq paytida ona iloji borishi tabiiy yo'l bilan tug'ilsa, bolani kelgusi hayotida ham iroda, hayotga kurashuvchilik hissi kuchli bo'lar ekan. Lekin ayol o'sha davrda tug'olmayman, qo'limdan kelmaydi, nima bo'lsa ham olib tashlanglar yoki jarrohlik yo'lini tanlasa, bolani irodaviy sifatlari ham kelgusida juda ham sust bo'lar ekan. Va oxirgi 4-chi matritsa bu jannat deb aytiladi, ya'ni rohat davri, ya'ni bola onani qorniga qo'yiladi yoki ko'kragiga berilishi juda ham bola uchun muhim hisoblanadi. Chunki bola tug'ilgandan keyin o'zini juda ham yolg'iz his qilar ekan va onaniga zudlik bilan berilsa, bola o'zini yana ham xavfsiz his qilar ekan. Lekin mana shu davrda onadan bolani ajratishsa, avvallari ajratilgan, 3 kundan keyin onaga berilgan va mana shu ham bolani kelgusi hayotida juda ham salbiy ta'sirlarni kuzatishgan va hozirgi kunda tug'ilishi bilanoq onani qorniga qo'yiladi va ona zudlik bilan bolani bag'riga oladi. Bu bolani yana ham kelgusi hayotida, kelajagida psixologik tomondan sog'lom, ijobiy sifatlarni bo'lishiga juda ham katta ta'sir o'tkazadi. Shuning uchun homiladorlik davriga juda ham katta e'tibor beringlar. Mana shu davrda ko'proq ilm o'rganinglar, o'zingizlarni yoqtirgan mashg'ulotlar bilan shug'ullaninglar. Shunda bizlarning kelajagimiz buyuk va yutuqlar, omadli, muvaffaqiyatli insonlarni biz tarbiyalagan bo'lamiz.